Assalomu alaykum. Virtual darsga xush kelibsiz. Siz bilan Farhod Dadajonov. Dokerni o'rganishni davom etamiz. O'tgan darsimizda Docker fayl bilan ozmoz tanishib oldik. Misol tarzida mana shu Debian Linux base image asosida Nginx paketini o'rnatib, uning asosida konteyner qurdik. Aslida Docker Hub'da tayyor Nginx deb nomlangan rasmiy image mavjud, ya'ni brauzerdan hub docker.com'ga kirib, bu yerda nginx deb qidirsak, mana nginx ning rasmiy konteyneri. Nginx kerak bo'lgan holatda albatta mana shu rasmiy nginx dan foydalanish tavsiya etiladi. Uni o'zimiz qurib o'tirgandan ko'ra. Bundan tashqari, konteynerni ishga tushirib yuborish vaqtida konteynerdagi portni lokal portga mapping qilishni ham o'rgandik, ya'ni port mapping qilishni. Bugungi darsimizda port mapping haqida yanada chuqurroq o'rganamiz va Docker fayldagi yana qo'shimcha boshqa buyruqlar bilan tanishib chiqamiz. Demak, o'tgan safar o'rgandikki, konteynerdagi portni lokal kompyuterdagi portga bog'lash uchun p kaliti ishlatilar ekan. Ya'ni Docker container run -p yordamida avval local port beriladi. Masalan, 80-chi va 2 nuqta qo'yib, konteynerdagi ishlayotgan port beriladi. Bu ham 80 deylik. Shu buyruqni bersak, Docker berilgan portni lokal kompyuterdagi barcha IP adreslardagi 80-chi portga bog'lab qo'yadi. Ya'ni ko'rib turganimizdek, shu buyruqda biz faqatgina portni ko'rsatyapmiz, ammo IP manzilini ko'rsatmayapmiz. Shu sababli ham ushbu lokal kompyuterdagi port kompyuterdagi IP manzildagi bog'lab qo'yiladi. Buni amalda ko'rish uchun keling, Nginx ni rasmiy imijini konteyner qilib ishga tushiramiz. Va bunda birinchi mashqimizda portni ko'rsatmaymiz. Demak, -d qilib Nginx deymiz va portni bermagan holatda Nginx konteynerini ishga tushirib yuboramiz. Mana konteyner ishga tushib ketdi. Endi docker container ls buyrug'ini berib ko'radigan bo'lsak, demak, konteyner ishlayapti. Ammo ports degan joyda u konteynerdagi 80-chi TCP porti ochiqligi ko'rsatilyapti, ammo unga tashqaridan hech qanday port map qilinmagan. Ya'ni biz tashqaridan shu portga hozir ulana olmaymiz, chunki u faqatgina konteynerning ichida ochilgan. Endi mana shu portga tashqaridan ulana olishlik uchun port mapping qilishimiz kerak bo'ladi. Keling, bu buyruqni yana berib, faqat qo'shimcha ravishda p kalitini beramiz va masalan, lokal kompyuterdagi 80-chi portni konteynerdagi mana shu 80-chi portga map qilamiz. Lekin konteynerdagi portku 80-chi port, u ishlab turgan aniq port, buni o'zgartira olmaymiz. Chunki buni o'sha nginx ning dasturi imijni yaratgan paytda u aynan 80-chi portda ishlashi aniqlab qo'yilgan. Ammo bizni lokal kompyuterdagi portni xohlasak boshqa port berishimiz mumkin. Faraz qilaylik, masalan, mani kompyuterimda 80-chi port band, unda boshqa dastur ishlab turibdi, shu sababli men 81-chi portni map qilmoqchiman. Enter bosamiz. Natijada boshqa konteyner ishga tushib ketdi. Keling, konteynerlarning ro'yxatini ko'ramiz. Demak, ko'rib turganimizdek, bizda hozir 2 ta konteyner ishlab turibdi. Birinchisi boyagi konteynerida mapping qilinmagan va mapping qilingan konteyner esa ko'rib turganimizdek, lokal kompyuterdagi 81-chi port, konteynerdagi 80-chi portga map qilindi. Endi bu yerda e'tibor beradigan bo'lsak, yana IP manzil sifatida 4.0 berilgan. Ya'ni ushbu 4.0 lokal kompyuterdagi barcha IP manzillarini ifodalaydi. Biz agar lokal kompyuterimizdagi manzillarni ko'rmoqchi bo'lsak, Windowsda IP config buyrug'ini beramiz. Shunda mana kompyuterimdagi barcha IP manzillar ko'rsatiladi. Demak, mana bu manzillar. Bundan tashqari 127.0.0.1 ham lokal kompyuterga tegishli. Linuxda esa if config buyrug'i ishlatiladi. Demak, agarda biz port mapping qilayotganda IP manzilni ko'rsatmasak, mapping lokal kompyuterdagi barcha IP manzillarga qo'yiladi. Endi ba'zi vaqtlarda mana shunday qilib
barcha manzillarga emas, balki aniq bir lokal kompyuterdagi IP manzilga mapping qilish kerak bo'ladi. Bunday holatda main USB kalitiga qo'shimcha IP manzilini ham berishimiz mumkin. Masalan, 127.0.0.1 deb 2 nuqta qo'yamiz, undan keyin portni ko'rsatamiz. Ya'ni bu holatda mana lokal kompyuterda faqatgina 127.0.0.1 dagi 81-chi port mapping qilinadi. Boshqa IP manzillar mapping qilinmaydi. Yani beramiz. Demak, ko'rib turganimizdek, boya 81-chi portni barcha IP manzillarga mapping qilganim uchun hozir port clash bo'yapti. Address already in use deyapti. Shuning uchun keling, bu safar masalan 82-chi portni map qilamiz. Va Docker container ls buyrug'ini beradigan bo'lsak, bu safar mana 3ta konteyner ishlab turibdi. Hozirgina berganimiz mana bu konteyner. Demak, faqatgina 127.0.0.1 dagi 82-chi port konteynerdagi 80-chi TCP portga mapping qilindi. Demak, mana shunday tartibda port mapping qilishda IP manzilini ham berishimiz mumkin. Ba'zi holatlarda konteynerda bitta emas, balki bir qancha portlar ishlayotgan bo'lishi mumkin. Masalan, bitta port HTTP da, bitta port HTTPS da. Va biz ularni ikkalasini ham yoki bir nechtasini ham mapping qilmoqchi bo'lsak, unda o'sha portlarni birma-bir -p kaliti bilan alohida ko'rsatiladi. Keling, yuqoriga o'tib, masalan, IP manzilli emas, balki alohida portlarni mapping qilmoqchimiz. Masalan, birinchi port 83-chi portni 80-chiga va yana bir p kaliti yordamida, masalan, o'zimdagi 444-chi portni konteynerdagi 443-chi portga mapping qilmoqchi bo'lsam, mana shunday qilib, har bir port mappingni alohida MinusP yordamida yoziladi. Docker container ls qilamiz va mana ko'rib turganimizdek, eng yuqoridagi konteynerda ikkita port mapping berilgan. Bittasi 80-chi portga, lokaldagi 83-chi port va konteynerdagi 443-chi portga localhostdagi 444-chi port mapping qilindi. Endi ba'zi vaqtlarda agar portlarni range'ini mapping qilmoqchi bo'lsak, ya'ni bunday tartibda birma-bir ko'rsatib o'tirishga buyrug'imiz katta bo'lib ketadi. Masalan, faras qilaylik, 200 ta portni map qilishimiz kerak. Bunday holatda bitta -p dan foydalanamiz, faqat mapping qilishda port range ko'rsatiladi. Masalan, faras qilaylik, 5000-chi portdan boshlab toki chiziqcha qo'yib 5200-chi portgacha mapping qilmoqchimiz. Ya'ni konteynerda 5000-chidan 5200-chi portgacha bo'lgan barcha portlar ochilgan, ishlatilyapti va biz ularni olib lokal kompyuterdagi mana shu range'ga map qilishimiz mumkin. Mana bu yerda xato bo'lib qoldi, chiziqcha bo'lishi kerak. Enter bosamiz. Ya'ni bu holatda 200 bitta port map qilindi. 5000 dan boshlab 5200 gacha ls qilib ko'radigan bo'lsak, mana ko'rib turganimizdek port mapping ishladi. Ya'ni bu holatda tabiiyki portlar ketma-ket bo'lishi kerak. Endi savol tug'iladi. Biz qanday qilib o'sha masalan Nginx ni konteyneri 80-chi portni ishlatganini qayerdan bilamiz degan? Biz buni o'sha konteynerni image'ni Docker faylidan bilib olishimiz mumkin. Nginx ni Docker fayli GitHub'da saqlanadi. U ochiq kodli loyiha bo'lgani uchun keling uni ko'ramiz. Demak, mana bu yerda mana Nginx ni Docker fayli ko'rib turganimizdek, biz bilgan buyruqlar ishlatilgan. Aynan Debian Buster Slim base image asosida qurilgan. Va bu yerda boshqa buyruqlar haqida birozdan so'ng to'xtalib o'tamiz. Pastroqqa tushiradigan bo'lsak, mana bu yerda expose 80 deb yozilgan. Ya'ni Docker fayldagi expose buyrug'i yordamida mana shu image qaysi portni eshitayotganligi bildiriladi. Ya'ni muhim narsa shuki, expose buyrug'i portni ochmaydi, u faqatgina dokumentatsiya vazifasini o'taydi. Ya'ni ushbu Docker image aynan 80-chi portni eshitadi degan maqsadda dasturchilarga bildirish uchun expose ishlatiladi.
dasturni qaysidir portni ochishi esa o'sha dasturni logikasiga, ichki kodiga bog'liq. Nginx image aynan 80-portda ishlaganligi uchun ular expose 80 deb yozib qo'yishgan. Endi keling Redisni Docker faylini ham ko'rib chiqamiz. Uning ham Docker fayli GitHub'da joylashgan. Pastga tushirib ko'radigan bo'lsak, mana e'tibor bering, Redisni Docker faylida 63-79-port ochilganligi bildirilyapti expose yordamida. Ya'ni Redis aynan 63-79-portda ishlaydigan dastur. Ya'ni agarda biz Redis asosida konteyner quradigan bo'lsak, konteynerning ichidagi 63-79-portga tashqaridan mapping qilishimiz kerak bo'ladi. Agar biz ham o'zimizni dasturimizni Docker faylini yaratadigan bo'lsak, bizning imijni boshqa foydalanuvchilari bilishi uchun biz ham o'sha Docker faylga mana shunday expose deb dasturimiz ishlayotgan portni yozib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Endi keling, bu yerdagi boshqa ba'zi Docker buyruqlar haqida o'rganamiz. Teparoqqa chiqadigan bo'lsak, bu yerda env degan buyruq ishlatilgan. Env buyrug'i yordamida muhit o'zgaruvchilari aniqlanadi. Ya'ni environment variables. Ko'rib turganimizdek, bu holatda gosu_version degan muhit o'zgaruvchisi aniqlangan va unga qiymat sifatida 1-10 soni berilgan. Endi bu o'zgaruvchini aniqlanish joyi, pastroqda esa uni ishlatilgan joy bor. Uni izlab ko'ramiz va mana e'tibor bersak, muhit o'zgaruvchidan foydalanish joyida dollar belgisi qo'yib, uni nomi yozilgan. Ya'ni mana shu buyruq ishlatilayotgan joyda buni o'rniga aynan 1-10 qo'yiladi. Mana shunday tartibda Docker fayllar ichida muhit o'zgaruvchilardan foydalanishimiz mumkin. Xuddi shunga o'xshab, keling Nginx dagi Docker faylni qarab ko'ramiz. Mana bu yerda ham env buyrug'i yordamida Nginx version, NGS version va package release degan muhit o'zgaruvchilari ishlatilgan. Va ularni izlab ko'radigan bo'lsak, pastroqda mana bu yerda buni ishlatilishi biroz boshqacharoq. Ya'ni dollar belgisidan keyin jingalak qavslar qo'yib, undan keyingina muhit o'zgaruvchisi nomi yozilgan. Ya'ni muhit o'zgaruvchisidan xohlasak bunday tartibda, xohlasak mana bunday tartibda jingalak qavsni qo'ymasdan ham to'g'ridan-to'g'ri dollar belgisidan foydalanishimiz mumkin. Ikkala uslub ham to'g'ri uslub hisoblanadi. Endi mana bu yerda pastroqqa tushadigan bo'lsak, ko'rib turganimizdek bu yerda entry point degan buyruq ham ishlatilgan. Demak, entry point buyrug'i xuddi CMDga o'xshab, konteyner ishga tushgan vaqtda ishlab ketadigan dastur yoki skriptni aniqlash uchun ishlatiladi. Ya'ni bu holatda ko'rib turganimizdek, entry point yordamida docker chiziqcha entry point sh degan skript ishga tushib ketishi yozilgan. Endi entry pointni CMDdan farqi nima degan savol tug'iladigan bo'lsa, esingizda bo'lsa, CMD yordamida o'sha konteyner ishga tushgan vaqtda bajariladigan dastur yoki skript ko'rsatiladi. Default script. Agarda o'sha konteynerni ishga tushganda biz boshqa buyruq berib yuborsak, ushbu CMDdagi skript ignore qilinadi. Esingizda bo'lsa, bu haqida o'tgan darsda aytib o'tgandim. Entry point desa, Docker konteyner run qilingandagi buyruq berilsa ham, entry pointdagi skript ignore qilinmaydi, u baribir ishga tushadi. Demak, entry pointni tushunib oldik. Xuddi CMDga o'xshab, uni yordamida o'sha konteyner ishga tushgan vaqtda bajariladigan skript yoki dastur beriladi. Endi mana bu yerda e'tibor bersak, workdir buyrug'i ham ishlatilgan. Workdir degani working directory, ya'ni ishchi papka degani. Demak, workdir yordamida buyruqlar berilayotgan ishchi papkasi aniqlanadi. Bu yerda e'tibor bering, run yordamida data degan yangi papka yaratilyapti. Undan keyin workdir yordamida ishchi papka aynan mana shu papkaga o'zgartirilyapti. Demak, Linuxda pwd buyrug'ini bersak, hozirgi working directory'ni qaytarib beradi. Workdir buyrug'i yordamida aynan o'sha ishchi papkani aniqlanadi. Ya'ni Docker faylni xohlagan joyda hozirgi ishchi papkani o'zgartirishlik uchun mana shu workdirdan foydalanishimiz mumkin. Volume haqida keyinroq o'rganamiz alohida bo'limda. Endi Docker fayldagi buyruqlar haqida to'liqroq ma'lumotga ega bo'lish uchun mana shu saytga kirib o'qib ko'rishni tavsiya etaman.
Bu yerde Docker faylda ishlatilishi mumkin bo'lgan o'sha buyruqlar haqida batafsil ma'lumot keltirilgan. Va darsimiz so'ngida keling mana shu Redisni Docker fayl asosida yangi konteynerni ishga tushirib, uni sinab ko'ramiz. Ya'ni amaliy mashg'ulot bo'lishi uchun. Demak, uni tozalab tashlaymiz. Docker container run uni detach usulida ishga tushiramiz va portni boya ko'rganimizdek, demak, Redisni porti 6379, shuning uchun lokal kompyuterda ham 6379 portni konteynerdagi 6379 portga map qilamiz. Demak, Redis degan image asosida yangi konteyner qurmoqchimiz. Enter bosamiz. Demak, mana kompyuterimda Redisni topa olmadi, shuning uchun uni hozir Docker Hubdan yuklab olinadi. Demak, mana Redis latest image yuklab olindi va u konteyner sifatida ishga tushib ketdi. Demak, Docker container ls buyrug'ini berib ko'radigan bo'lsak, mana Redis konteyneri ishlayotganini ko'rib turamiz va port mapping ham amalga oshirildi. Ko'rib turganimizda commentda o'sha Docker entry point sh ishga tushganini ko'rib turamiz. Bu esa o'sha boyiga entry point buyrug'ida berilgan script edi. Endi keling Redisni sinab ko'rishlik uchun buning uchun telnetdan foydalanishimiz mumkin. Demak, localhost 6379 deb beramiz. Va mana o'sha Redis konteynerga ulandik. Endi bu yerda ping deb buyruq bersak, ko'rib turganimizdek bizga pong degan javob keldi Redisdan. Bu degani Redis ishlayapti degani. Demak, bugungi darsimiz shu yerda nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat.